Assalomu alaykum hammaga. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Charchamasizlarmi? Mana havola yaxshi. Dehqon akalar harakat qilinglar. Kelar, kelar. Quyosh chiqib turibdi hozircha, kun issiq. Zubrlar bor yetarlicha. Hamma yog'i zubr. Mana zubr. Yog'da ham tastirlab turibdi. Sizlarga bir hozirgi videoyimni birikta akalar ukalar birikta emas ko'pchilik aytishadi qancha uyda yurdi qanchada aniqlay qancha payt ishlatay apkatkadan chiqarish qanaqa bo'ladi qanaqa gazda turadi deb aniqlashadi sizlarga hozir shu anu nima deydi imkon tug'ilib qolgan paytda video chiqarib qo'yotdim shu narsani hozir sizlarga ko'rsatib beraman apkatkada qandoq turishini nima qilishini hop mana yangi ko'rib turgan akalar ukalar podpisatsiya buni bosib qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar qizil yozuvda yo obuna yo podpisatsiya o'shani bosib qo'yinglar obuna bo'lib qo'yinglar bundanda yaxshi videolarni hali xudo xohlasa chiroyli videolarni chiqaramiz keyin man instagramda ham ochib qo'yganman instagramda ham jamol usta deb aniqsanglar kanalchani jamol usta deb yozsanglar chiqib keladi instagramda ham telefon nomerim mana shunaqa zubrlarni olib kelish remont qilish boshqa narsalarni ham aniq qilsanglar videoni oxiriga telefon nomerimni qo'yib qo'yaman bizani videomiz yoqqan bo'lsa layklarni bangilatib beringlar keyin mani videomni boshqa gruppalar u bularga ham misol uchun man bor gruppada sizlar yo'q sizlar bor gruppada man yo'qman o'sha gruppalarga tarqatib ulashib bersanglar man yana yanam xursand bo'laman xudo xohlasa zo'r qilib videolarni chiqarib turamiz hop shunaqa gaplar endi ketdik anu motoblogni ko'rsatay endi sizlarga instagramga a'zo bo'lib qo'ysanglar youtube kanalimdan oldinroq instagramga chiqaraman o'shanda instagramda ko'rib olasizlar shunaqa qilib chiqariladi hop olib ketgandan endi qarang hop dekompressorni bosmasa zaryad qilolmay yotuvdi bug'li diq diq qilib qo'yyotidi akkumulyatorimiz mana akkumulyator zaryad olibdi ko'rdinglar bittada dekompressor bosmasdan kalitda o'ti oldi hop yana nima unaqa mana shu оборотini mala qo'ymanglar boyanaqa baqiribroq tursin полный gaz ham emas yarim gazmi yarim gaz oshiqroq bo'lmasa yarim gazga yetkazib yo yarim gazda turadigan bo'lsa yetadi neki bir xil akalar ukalar mala gazda turib chiqardim u bu deyishadi mala gazda hech qachon turmasin mana bu yerda ventilyator radiatorni yaxshi puflab havosini yaxshi aylantirib turish kerak sal оборотroqda tursa motor ham yaxshi ishlaydi misol uchun moy sistemasi boshqalari hozir davleniyalar ikkiydi sal pasayibdi yog'lar suyulishgan boshqa qilishgan baribir apkatkadan chiqqandan keyin iloji boricha birinchisida suyuq yoq quyib apkatkadan chiqarishlik kerakda keyingisiga yaxshiroq tozaroq zo'rroq moylardan quyib tashlayversanglar bo'laveradi birinchisiga iloji boricha suyuqroq unaqaroq moy quyib keyingisiga yaxshi moydan quysanglar u zo'rroq bo'ladi endi bo'laveradi avvalasi birinchisiga ham yaxshi moy quyib qo'yversanglar просто cho'ntakka ziyon bo'lishi mumkin mayli hop gazni ko'rdinglar gazni оборотda balandroq оборотda bo'lishi kerak keyin mana bu gazni hammasi pastdan tepagaku pastdan tepaga emas teskari qo'yib qo'yinglarda mundoq bunaqasiga bosadigan qilinglar mana bundoq ushlaganda ham
kol bulamda uçlagen diye barmağı ile bulamda basıslı. Pasta da münakı barmağı da kıynalıp size de tepeden buladı. Bunda o gazı basıp getiriyoruz varlılar. Hop. Yine silegedim ha. Oraka koştu bak. Haç. Ben moy, filtreye moy koymayayım ben. Filtrini, misal için eski traktörle geldiğimizde filtrini tozalamayayım ben. Nege ki, egesini özü tozalaş gerek. Maş filtreyle zol filtre. Eğer ben onaka prostoy filtreyle böylediğimizde o tor oruyla metalumge. Mınaka filtre yoğla bozsa, maşınaka filtre koyuvalışı yaratıklıyla. Kegi ben bitki moy solasla. Bir yarım santimetre çağımı, bir santimetre çağımı moy solasla. İçi giyem, teyi giyem, mambaço giyin, teyi giyem, bir santimetreçe yok yok besle. Bu şunda yok, yakışı tozalıydı, boşakladım. Bunda üçte tozalaşı var. Bitte, mambette, mambette tozalaşı var. Çünkü üçte, törtte, peşte tozalıydı, joyu var. Ho, şuna kıyabla. Yine ne mi o? Bir motor mayını 5 metre alıştırgenden giyin. Bunu karobkanın mayını bir metre alıştırı organıyla makul. Ha, bu karobkanın şupu bana mı bitti? Mayıttan tokasla mayını. Kegin bitti anıqlasla. Kegin yine bitti anıqa. Yangi zubrogalla karobkasidagi mayını görüyle. Eğer cide qora sassıq yomon yog' bo'ladigimizni to'kib tashab yaxshi dizmasla quyuyla. O'zi bir xillari yaxshi chiqib qoladi, bir xillari yomon bo'ladi. O'shnaqalariga qarab quyuyla. Keyin motor moyi mashina qilib tirillab ertalabdan kechgacha ishlaydigan bo'lsa, bir xilla yo dalaga borib kelyotdim, og'ir ish qilmayotdim. 3 oy, 4 oy, 5 oydan beri yuribman deydi bir xilla. Unaqa qilmanglar. Motor motochasti anaqada hisoblanadi deyishadi. Mashina tir dedimi, yurdimi, zavod bo'ldimi? Ertalabdan kechgacha qimillamay yurib tursa ham o'sha hisob o'taveradi. Ertabdan kechgacha yurib tursa 10 kun bo'lmasa uzoq bo'lsa 15 kunda moyini alishtirib turinglar. Qancha uzoq yaxshi yursin desanglar, akalar ukalar, moyini har 10 kunda bo'lmasa 15 kunda, agar zo'r bo'lsin desanglar 10 kunda alishtirib tashlanglar. Misol uchun hisoblab yurasizlar. 10 kun bo'ldim, bo'ldi alishtiringlar. Misol uchun yengil yaqa-yaqa anaqa qilasizlar, nima deydi? Dalaga pirsib sudrab yaqa buyoqqa yurasizlarmi, har 10 kunda alishtirib tashlanglar. Har 10 kunda alishtirib to'g'rilab aniqlanglar. Shu keyin yana nima u saralgani yaxshisini quyinglar. Saralgani yaxshisini iloji boricha saralga yaxshilaridan quyib yomon saralgada aniqlanglar. Qo'ldan kelgancha yaxshiroq saralgada ishlayvergani ma'qul. Xo'p, keyin yana bir anaqa sizlar ko'p aytasizlar, o'nga tortib ketyapti, chapga tortib ketyapti do'stlar. Pluksiz tortishi, mana buni o'rtasidagi mexanizmida shestirni to'g'ri bo'ladi. U o'nga ham, chapga ham tortadigan ligrupka bir xilla. Mana bu joydan ligrupka bormi? Keyin mana bu joydan ligrupka qilinadimi deysizlar. U bundan emas. Ligrupka qilgandan hech ham foydasi yo'q. O'tdan o'nga chapga tortishi bo'lmaydi. Bu faqat buni bosilsa rol bu. O'nga buriladi, chapga buriladi. Shu ishi. Boshqacha bo'lmaydi. Xo'p. Buni o'nga chapkasini tekshirish uchun, ligrupka qilish uchun damini tarangligini ko'ringlar, bir xil bo'lsin. Yurib ko'ringlar. Agar tortadigan bo'lsa, o'ngini sal bo'shatib, chapini sal qattiqroq qilib shunaqa qilib ko'ringlar. Keyin chapini qilib ko'ringlar, o'nini bo'shatib ko'ringlar. Shu buyog'ini bo'sh, yog'ini tarang. Yog'ini tarang, buyog'ini bo'sh qilib ko'ringlar. Bunda bu motorlarda, misol uchun hozir sizlarniki ikki g'ildiraydi. Oldida g'ildiray bo'lmagani uchun bu o'nga chapga ketaveradigan narsa. Keyin men yana o'zimcha o'ylayman, o'zimni fikrim bo'yicha, mana bu toshi bormi? Bu tarafda bo'lgandan keyin bu taraf og'irlik bo'laveradimi? Shuning uchun tekis yurmaydi deb o'ylayman. Endi agar mana shunaqa toshni bu tarafga ham qo'yib ko'riladi, ilib qo'yiladi endi shunaqa qilib vez qo'shib ko'rilsa to'g'ri yurib ketar balki. Buni oldida ushlab turadigan, yaqa-yaqa ketib qolmaydigan narsasi yo'qdi. Shuning uchun bu xohlagan tarafiga ketaveradi.
Bunun içi de kuruk şestirini. Uyağı diyen bir yağı diyen şestirini. Tepeki şestirini çıkan. Ki yağı diyen iki tersi bitti öp gitken şestirini çalabın. Bitti hiç kanakı ligropka joyu yok. O şey yürüyüş, o şey türüş dedi. Hop. Yanım o. Yana kimlerdir, nimalardir maslahat verin deyişken. Hoş. Benimki bu diyor. Kegin ben bunisi, ben yağı sal köpürak koydum. Bana hazır işlegende kurasınlarım yağı kızdı. İşlegende yağı kızdı bana kurduyulam. Yağı kızdı. Ben sal köpürüyü geldim. Bu zübürlede yağı köpürak olsa, başka olsa yağı kızıp duradı bana şimdi kurasınlarım bana. Köpürak olsa yağı kızıp duradı ozu. Şüpte ben sal köpürüyü geldim. Oşa ozu normal oşa ikinci çizik çizikleri ikinci çizik oşa ikinci çizikiye koyulgandan sal köp kuygandım çünkü bana yağ sal akıp başka akıp durdu şu yana hop kegin yana bitti onaka ben bunu mamunar sani yazuları ge mündağımı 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 disleyim bu hiç avunaka joyu yok. Bunun narsası bir kılı aparaturasını toplunun aparaturasını koyatken de işlem attı. Zajgeni bu disle. Bu zajgeni denmez. Bu aparaturanı tegi de prakletke buladı. Rani pozisyonu şu böyle. Prakletke koşasla, prakletke optaşisla. Şundan. Yağdaki makavik kesile karameyle yem. Avunaka yem kumeyle. Makavik yiye. Hop. Keyin bunu bana mamu hazır bana gazlı lüftünü görürsüler. Yok ha peşti bana. Peşti yok. Maşınlarsa mamun akı şılgılıp getirdi. Şunu size karayla. Bana mağazıma aborudunu pas ettir koydum mu? Aborudunu pas ettirdim. Norma aborudu joyda. Lekin bana mamunlarsa şılgılıp gitse daima etken mi? O aradaki bolt. Bana mamu boltki ağzı bu kese tıralsa agar bo'shab ketib qoladigan bo'lsa, u bolt tagiga kirib ketib qoladi, mana. Bo'ldiki, aborot ko'tarilib ketgandan keyin yorib chiqadi. Misol uchun shuncha aborotini to'g'rilab bergan bo'lsam, nechta unaqa matoblaylang qilib bergan bo'lsa, bittasi yana yorgani yorib keldi u. Yormadi, gruzik uzilib aniq ketgandi. O'sha yorib chiqib keldi yana. Bu sababi mana bu richakka qaramagandan lyuft olib ketganmi, tagiga kirib ketgan. Teyi girgenle ki yine yorup çıkıp yiyen. Uşan için bunu size eti boru bir yok. Şöyle bir karab durası. Ha Şemşat. Traktör remontu yeni geldiğim. Hop şuna kadar geble. Yine nima lana açık yeriyse lan ya. Köp savallı buladı. Bakıllarım yerinden çıkıp gidiyordu. İsleyeyim ben yeturamam. Keyin akala ukalar mana bu yerda dinamo bor ekan, qimmatroq ekan, betida dinamo bunaqa ekan deganiga qiziqavermanglar. Keragi yo'q mana shu tiki dinamo. Mana shu o'zining dinamo yetadi, bemalol. Bo'lmasa bo'lmaydi deganini olib kelinglar, men to'g'rilab beraman. Mali grupkasini, unaqalarini to'g'rilab zakonni qilib beraman. Mana bu yerdagi dinamoga qiziqmanglar. To'g'ri, u ham beradi. Bir xilda zarat bering, bir xilda bermaydi, bir xilda beradi. Mashinada turadigan o'zini dinami bemalol to'ydira oladi. To'ydirmaydi deb aytgan odamga mana mana shu men videomni ko'rsatinglar, mana mana shu to'ydirmaydi degan joyiga mana to'ydirmasligini. Xolasa olib kelsanglar, ko'zingizni oldi ko'rsatib beraman, to'ydiradigan qilib. Xo'p. Uchun o'zini dinami borligini olaveringlar. O'zida bo'ladi. O'zida bo'lsa ham men betga qo'yishotdi-da hozir 100 dollar, 200 dollar, balki 400 ming, 500 ming oshiqcha bundan qimmatligi dinami bor deb Shamshod deyman. Shunaqa deb sotishotdi. U dinami oddiy yana qo'shimcha dopvalnitni dinami bor ekan deb qiziqmaylar. Puli sal qimmat bo'lgan bilan u ham bir, bu ham bir. Mashina ham bemalol dinam o'zini zaryadini to'ldiradi. Mana hozir zavod qilolmayotgan akkumulyatori уже bemalol zavod qilyapti, chirillatib aylantiradi. Xo'p, yana nima?
Şunaqa gaplar, akala ukalar. Keyin mana shuni zavod etib qo'ysanglar, obrotini baland qilib, bir soat, iki soat yurgizib qo'yiladi mana shu holatda. Qarab turinglar, lekin bir soat, iki soat yurganda ham qarab turinglar. Mana hozir bizning suvlarimiz ozgina ko'tarilib oldi, mana. Ozgina ko'tarilgan. 40 dan oshdi-da bu degani. 40 dan keyin ko'rsatadi bu dastchilar. O'zi 0 ga tushsa 40 da turadi. 40 dan ko'tarildi. Ozgina shu 40 dan ko'tarilgandan keyin yog'i ketaveradi. Lekin 90 ga chiqdi, 100 ga chiqdi degan aka ukalar ham bor. 90 100 ga chiqaravermanglar. Ko'ringlar, aybi nima uni? Remini bo'shaganmi? Radiatorda suv qolmaganmi? Shunaqalarga qaranglar, bu bekorga datchik qo'yilayotgani yo'q. Datchik, moydatchik, suv datchik qo'yilish sababi shu. Keyin mana yurganda, yo'ldami, ishdami, haydovdami yurganda davleniyasi, misol uchun davleniya 1 dan past, yarim, yarimdan past bo'lib ketgan bo'lsa, sirasi to'xtatib, uni chorasini ko'ringlar. 1 davleniya, 2 davleniya bo'lsa bo'laveradi. Lekin birdan tushib ketdim uju gaz berib aniq o'tganingizda tushib ketsa uju davleniyasiga hushyor bo'lib qarash kerak. Nimaga? Endi to'g'ri bu zubirlarda bir xillarida 4 da turibdi, bir xillarida 2 da turibdi, bir xillari 1.5, 1 da turibdi. Har xil bo'lib kelyapti, lekin endi yog'i ham yaxshiroqni quysangiz balki joyiga kelar, o'sha ko'tarilar. Kimlardadir bu motorimda datchikimda 2 ko'rsatardi, hech ham 2 dan oshmagan deganlar qanchadir ishlagandan keyin endi faqat 6 da yuribdi. Nega unaqa, ziyoni yo'qmi degan akalar-ukalar ham chiqqan. O'shaning uchun uni balandligi ziyoni yo'q, qancha baland bo'lsa yaxshi sepaveradi. 1-2 o'zi yetadi. Bu yerda 1-2 atmosferik torib puflab tursa valilarni yog'lashga bemalol yetadi. Xo'p, yana motoblokda anotda tormozi bor. Mana mana bu tormoz. Mana shu tormoz. Shu tormozni ishlatmaganinglar ma'qul, akalar-ukalar. Prinsip sudiringman, prinsip sudiringanga tormoz kerak deysizlar, lekin buni ishlatmanglar hech qachon. Tormozga bo'lmaydi. Mana mana bo'shatib tashaganman. Pastga mana bo'shatib qo'yish kerak buni. Ishlamasin bu tormoz. To'g'ri, prinsip sudiringanda qilaman. Ya prinsip sudraganda ishlatmayman. Faqat haydov chizilda, frezada boshqada ishlataman. Dizelda ishlatishlar mumkin. Shunda mana mana bu gaykalarni bo'shatib, mana bu yerga olib kelib, mana bunda itorib, itorimmasi, sal mundoroq qilib qo'yasizlar. Bundan buyog'iga mundoq seplinani tortsiz ishlaydigan bo'ladi. Unda ham seplinani qo'yib yuborgan holatda, mundoq qo'yib yuborgan holatda grubka qilib burab qo'yiladi, tirab. Shunda mana bu yerda mana vikilichi, tuklichi deb qo'yilgan bo'ladi. Keyin tormoz oxiriga qo'ysangiz, tormoz mana bu yerga qo'ysangiz ishlaydi. Lekin prinsip yurganingizda shu tormoz bo'shatib qo'yishingiz kerak. Shoshganda mana buni bundoq bunga olaman deb aniq yeganingizda bunga tushib qolsa, shu tormoz deydimi? Brektalarda bo'lgan yosh shestirnani yo korpusi yorvoradi, yomamizning ichidagi shestirna ichidagi tormozi sinib ketib qoladi. Shu narsalarga e'tibor berasizlar. Xo'p. Keyin hech qachon umuman xayolingizga keltirmanglar, O'zbekistonning Negro'larini korobkaga quymanglar. Bu korobkaga Negro'l umuman xayolingizga keltirmanglar. Korobkaga Negro'l quymanglar. To'g'ri 80 ga 90 moy yo'q desanglar, 80 ga 90 moy yo'q desanglar, anu motor yo'q quyiladigan, motorga bu yoqda motorga quyiladigan yog'ni 20 ga 50 ga quyuqlardan olinglarda. Misol uchun mana 4 litr ketdimi? 4 litr solmanglarda, 3.5 litr solinglarda. Misol uchun 4 litr ketadi shu korobkaga urving mana bu yerda shu 4 litr ketadigan bo'lsa 3.5 litr o'sha avtoldan 20 ga 50 avtoldan quyasizlarda. Yarim kela yaxshi toza salidordan yarim kela sovoringlar bo'ldi. Yog'i ishlashib ketaveradi. Keyin quruq munga solmanglarda. Yog'i 2 litrini mi, 3 litrini mi olib, idishga solib, o'sha yarim kela salidorni solib, qizdirib, eritib yuborib, o'sha avtolda keyin quyinglar.
quyiroq bo'ladi. O'sha avtolni shunaqa qilsanglar ham bo'laveradi. Abzatni 80 90 moy topilmasa, bir xilla shunaqa debdi, 80 90 moy topolmadim, hech qayerda bizda yo'q ekan, faqat motorga moy bor, korobkaga moy yo'q ekan bizda deb, bir-ikki akalar ukalar aniqlab, nigrol quyidi dedi, bittasi yaxshi zo'r nigrol deb, nigrol quyib yubordim degan joyida. Nigrollarga sirasi to'kib tashing, ichini chayib tashing, saralga bilan nigrolni vobsha qo'ymanglar. Avtol quyinglar bo'lmasam, solidor solinglar deganman. Nigrolni hech qachon hayolingizga keltirmanglar. Umuman. Hayolingizni bir chekasiga ham o'ylanib ham ko'rmanglar. Nigrol O'zbekistonning nigrollari hammasi bitumdan tayyorlanadi. Bitumdan chaqichga qo'shiladigan, asfaltga qo'shiladigan chaqichchi bitumini nigrol qilib chiqarishadi. Qishda qotib qoladi, shistirnani tez yeb tashlaydi. Mana shunaqa bo'lib chiqadi. Xo'p, yana sizlarga nima anaqa bo'ladi? Xo'p, shunaqa gaplar akalar, ukalar. Keyin bir xil akalar bizning joylarimiz issiq, qattiq aniqlayapti degan joyiga mana bu dinamik shkifini kichkina qo'yinglar, yaxshi puflaydi. Keyin qattiq qizib ketyapti, boshqa qilyapti deysizlar, mana mana bu narsaga datchikka qarab yurasizlar, suv datchikka qarab yurasizlar. Suv datchikka qarayotganinglarda mana bu yerga shlanga qo'yinglar. Mana bu yerga shlanga qo'yinglar. Misol uchun hozir bu e'tibor qilmadimda, yaqa havo qaydiydimi, buyaqa havo qaydiydimi, buyaqa so'radi o'xshaydi. Xo'p, buyaqa so'rsa mana buyaqa aylanadi, ventilyator bundan buyaqa so'radigan bo'lsa, issiq kunlarda motoringlar qattiq qizib ketaveradigan bo'lsa, mana bu joyga bitta bachokcha o'rnatinglarda. Bachokcha. Bitta bachokcha, bir 10-15 santimetrli bachokcha motorchasi bilan, dvorniy motorchasi bilan aytga qo'yasizlar. Bosqinglardan aytki knopka qo'yib olasizlar. Knopkani biz bosib ketaverasizlar. Bu yoqdagi gradusga qarab turasizlar, misol uchun 80 dan oshib ketyaptimi, 90 ga yetib qolyaptimi, 80 dan oshmaydi deyishadi o'zi ko'pchilik. 80 dan oshib ketyaptimi, mana yerda knopkacha qo'yib olasizlar, yo o'ngiga yo chapiga bossanglar. Mana bunaqa mashinalarni dvorniyiga sepadigan elektrический motorcha bor, to'rtchi ham anaqa bachokga sotib shunaqa qilib qo'yib olsanglar zo'r bo'ladi. U vashi dahshat idea bu. Mana isptena qilib ko'rganman, vashitga sepilsa, bizda sepganni o'zida radiatorga tegsa shamol so'rib turadi hamma vaqt. So'rgandan keyin anaqasi nima deydi, muzlashi zo'r bo'ladi. Muzday bo'lishi tezlashadi. Endi ha deb bosib turavermaysizlarda, bitta biz har qar zamonda biz o'sha tez o'sha bijillat suv quyib turmaysizlar. Biz dedi, mayitga ozgina suv tegdimi namlansa bo'ldi. Suv havo degandan keyin yo'q degandan keyin o'tdi, ispaniyana bo'ladimi, salqinlik bo'ladi. Shunaqa gaplar. U ispaniyadan o'tgan. Mana meni inomarkamda, men o'zim inomarkamda shunaqa qilib ko'rganman. Sovutish tizimasini tezroq sovutish uchun shunaqa qilib ko'rganman bir paytlar. Xo'p, shunaqa gaplar. Akalar, ukalar, bu motoblog iloji bo'yicha yangi olib kelishinglar bilan sraz olib kelsanglar, mana shunaqa moydachi, sudachi, gubularni to'g'rilab olsanglar yanada zo'r bo'ladi. O'zingizga yaxshi bo'ladi. Xo'p. Shu agar yaxshiroq, optimroq, arzonroq joyini olaman desanglar, telefon qilinglar, men sizlarga telefon nomerini beraman. O'sha joyga borasizlar, gaplashasizlar, o'tdan bu yoqqa menga dostavka qilib bera olishadi bemalol. Olib kelib tashlasa, mana shunaqa yig'ib sizlarga yurg'izib beraman. Endi bu zuburimiz hozir bu yerda olib ketib bo'yotgani, akamlarni o'zlari uzoqroqda ekanlar, jiyanlari kelib olib ketdi, birontalar uka uyda bukim ishlatadigan bo'lib qolsa, olib ketgandan chiqarishni bilmaydi. Men Rossiyadamandirlar. Mana shunaqa uzoqroqdamandirlar, shunga o'zing yurg'izib qo'y, aniqlandi dedim. Menga ham endi bu anaqa joyi yo'q. Menga nima og'ir yengilligi yo'q, yurg'izib qo'yaman. Xuddi shunaqa qilib zabat qilib olib ketgandan chiqarib olsanglar bo'ladi. Iloji boricha shunaqa moydachi, sudachilarni qilib oborotini pasaytirish kerak. Birinchi o'rinda o'sha oborotini pasaytirmasanglar blokni yorib chiqadi.
Şun üçün olib kelsanglar aboratlarni pasaytirib, hamma narsasini to'g'rilab beraman, xudo xolasa qo'ldan kelgancha. Xo'p, o'zi ko'p gapirib yubording demasanglar bo'ldi deydi-yu. Lekin hamma kamchiliklarini aytishga harakat qildik, tushuntirdik. Qo'ldan kelgancha. Xo'p, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Tinch bo'lasizlar.